Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan nutq madaniyati fanimizdan vaziyat taqozosiga ko'ra kalendar rejamizda belgilangan mavzularimizni bugundan boshlab onlayn tarzda davom ettiramiz. Biz sizlar bilan shu paytgacha 3 ta mavzuyimizni o'tishga ulgurdik. 4-chi mavzuyimiz nutqning mohiyati, turlari va ko'rinishlari deb nomlanadi. Bu mavzu 3 ta reja va unda yoritiladigan masalalarni tushunchalarni o'zida qamrab oladi. Birinchisi nutqning mazmun mohiyati. Nutqning mazmun mohiyati, uni kelib chiqishi, notiqlik san'ati, ularni tarixiy ildizlari bo'yicha oldingi darslarimizda ham qisqacha gaplashganmiz. Ma'lumki, nutq inson tomonidan ijtimoiy tarixiy tajribani o'zlashtirish, avlodlarga uzatish yoki aloqa o'rnatish, o'z shaxsiy xarakterlarini shakllantirish va amalga oshirish maqsadida tildan foydalanish jarayoni. Nutq axborot, xabar, ma'lumot va yangi bilim berish, aqliy topshiriqlarni yechish faoliyatidan iborat. Agar til aloqa vositasi bo'lsa, nutq aynan shu aloqa jarayonlarini amalga oshirilishidir. Uzoq davrlardan buyon kishilarning o'zaro munosabatlarida, ular bir-birlarini tushunishlarida, fikr almashishlarida nutqiy munosabatlar hamisha muhim ahamiyat kasb etib kelgan. Bugun zamon talabiga mos ravishda tilning kommunikativ funksional tamoyiliga asosan nutqiy faoliyatga e'tibor kuchaydi. Nutqiy faoliyat til va nutq dialektikasiga muvofiq tarzda ro'yobga chiquvchi hodisa bo'lib, uning har qanday turi so'zlovchi va tinglovchi o'rtasidagi o'zaro munosabat vositasi hisoblanadi. Nutqning mohiyati uning madaniyligi, ommaviyligi va ijtimoiy qimmati bilan belgilanadi. Madaniy nutq, nutq madaniyati, notiqlik degan iboralar mavjud. Nutqning xarakteri ana shularning mohiyatini bilish bilan izohlanadi. Ularning lingvistik birlik sifatida o'z xususiyatlari mavjud bo'lib, insonlarning o'zaro fikr almashishlari nutqiy jarayonning bosqichi shakllari deyish mumkin. Bosqichli shakllari deyish mumkin. Ana shu shakllar to'g'ri nutq, nutq madaniyati esa notiqlikdir. To'g'ri nutq hozirgi adabiy til me'yorlariga rioya qilib tuzilgan nutqdir. Yuqori nutq madaniyati fikrlarni til vositalari bilan to'g'ri, aniq va ta'sirchan qilib bera olish mahorati. Notiqlik esa og'zaki nutq madaniyatining yuqori darajasi, yetuk nutqiy san'atdir. Nutq madaniyati aslida adabiy til mezonlari asosidagi nutqiy faoliyat, nutqiy malaka, nutqiy ko'nikma birligidan iborat. Adabiy til nutq madaniyatining to'g'ri so'zlash va yozishning o'lchovi va mezonidir. Reja bo'yicha 2-chi ko'radigan masalamiz nutq turlari. Nutq matni ham tinglovchilarning kasbkori amaliga ko'ra bir necha turga bo'linadi. Jumladan, yuqori tabaqa vakillari uchun mo'ljallangan nutq, jangovar nutq, oddiy mehnatkashlarga aytiladigan nutqlardan iborat. O'rta asrlarda boizlik san'ati asosan 3 shaklda bo'lgan. Dabrlik, davlat maqomidagi yozishmalarni yozma bayon etish va qiroat bilan o'qib berish. Xatiblik, juma kunlari peshin namozi oldidan xutba o'qish. Muzakkirlik, juma kunlari hayit va boshqa tantanali kunlardagi anjumanlarda xatibdan keyin diniy, axloqiy, huquqiy masalalarni sharhlab berish. Voizlik san'ati tinglovchilarning, voizlarning ijtimoiy, siyosiy mavqei va lavozimlarini hamda boshqa xususiyatlarini hisobga olgan holda ham 3ga ajratilgan va 3 xil nomlangan. Ularning har biri yozilishi, o'qilishi, vaz etish shartlari, usuli, ohangi ham turlicha bo'lgan. Ular sultoniyat, yuqori tabaqa ayollari va zadagonlar uchun mo'ljallangan nutq. Sultoniyatda hukmdorlar sha'niga hamd sanolar aytilgan. Ular ko'klarga ko'tarib maqtalgan. Jihodiya, jang ishtirokchilar uchun mo'ljallangan nutq. Jihodiyada jangovarlik, yalovbardorlik, botirlik, qahramonlik, jasurlik, fidoyilik, vatanparvarlik ulug'langan. G'aribona, unda mehnat ahlini itoatkorlikka bo'ysunishga chaqiruvchi nutq mazmuni ustuvor bo'lgan. Notiqlik san'atida ham notiqlikning bir necha turlari
mavjud. Jumladan ijtimoiy siyosiy notiqlik. Bunga davlat va jamiyat ahamiyatiga ega bo'lgan yig'inlarda, majlislarda o'qiladigan ma'ruzalar kiradi. Akademik notiqlik. Bu barcha turdagi ilmiy konferensiyalarda, dissertatsiyalar himoyalaridagi ma'ruzalar, bakalavr talabalari uchun bitiruv malakaviy ish hamda magistr talabalari uchun magistrlik dissertatsiyalari yuzasidan qilinadigan ma'ruzalarni qamrab oladi. Auditoriya notiqligi esa ta'lim muassasalarida litsey va maktab o'quvchilari uchun dars ma'ruzalarini o'z ichiga oladi. Ijtimoiy maishiy notiqlik bunga turli tadbir va yig'inlarda, yubiley tantanalarda so'zlanadigan qisqa va lo'nda nutq so'zlar kiradi. Sahna notiqligiga esa bu og'zaki notiqlikning alohida turi hisoblanib, tinglovchi tomoshabinlar uchun umum tushunarli bo'lgan adabiy tilda chiroyli talaffuz orqali amalga oshiriladigan nutqdir. Keyingisi teleradio jurnalistlari notiqligi. Bunda ko'rsatuv yoki eshittirish olib borayotgan jurnalist adabiy tilda omma uchun tushunarli bo'lgan zaylda nutq so'zlashi, so'zlarni aniq va ravshan ohang bilan talaffuz etishi muhim. Shuningdek, fakt va voqealarni bayon etishda o'z nutqida qaytariqlarga yo'l qo'ymasligi uchun oldidagi matndan foydalanishi yoki uni mukammal o'zlashtirgan bo'lishi lozim. Til nutq hamda yozuv o'zaro bir butunlikni hosil etibgina qolmay, og'zaki va yozma nutqning asosiy manbai hamdir. Nutqiy bo'linishlar sirasidan o'rin olgan telenutq va radio nutq ommaga muayyan tilning jozibasi va boyligini namoyon etuvchi, yetkazuvchi asosiy vositalardandir. Diniy vazxonlik, bunga juma namozida, amru ma'rufda, imom xatib tomonidan qilinadigan ma'ruzalar kiradi. Yana bir turi to'y o'rtakaslari notiqligi. Bu holatda o'rtakasning notiqligi uning bilim saviyasi bilan bog'liq. Ba'zilarining gaplari tutruqsiz, ba'zilari ma'noli notiqlik bilan to'yni boshqaradilar. Notiqlik san'atining shakllari ham mavjud bo'lib, bular monologik va dialogik notiqlik hisoblanadi. Monologik notiqlikda ma'ruza, muzokara kabilar kirsa, dialogik notiqlik bahs-munozara, suhbat kabilarni qamrab oladi. Shunday qilib, notiqlik san'ati san'atida nutqda tayyor matndan foydalanish imkoniyatga ega bo'lib, biroq bu tayyor matndan foydalanish monologik shaklga taalluqli bo'lsa, dialogik shaklda bunday bo'lishi mumkin emas. Buning ustiga munozara va bahs jarayonida amal qilinishi lozim bo'lgan omillarga qat'iy amal qilish talab etiladi. Bular quyidagilar: milliy madaniy qoidalarga amal qilish, milliy etikaga rioya etish, raqibining gapini bo'lmaslik, suhbatdoshga hurmat, reglamentga rioya qilish, eng muhimi sabrli, bardoshli bo'lish, o'zini tuta bilish, tiliga to'g'ri kelgan har bir so'zni aytishdan o'zini tiyish, har bir so'zni o'ylab gapirish, ya'ni 7 o'lchab 1 kesish maqoliga amal qilgan holda bu shaklda nutq oborish mumkin. Keyingi ko'rinishlari ijtimoiy siyosiy chiqishlar tili, targ'ibot va tashviqotchilar tili, akademik nutq, suddagi nutq, maxsus so'z ustalarining chiqishlari va boshqalar. Ijtimoiy siyosiy mavzudagi chiqishlarga odatda mas'ul kishilarning rasmiy nutqlari, hisobotlari kiradi. Targ'ibot va tashviqotchilarning chiqishlari odatda ma'lum bir masalalarni ommaga singdirish, xalq ongidagi tushunmovchilik va chalkashliklarga barham berish, ularni to'g'ri yo'lga solish, xalq uchun noma'lum bo'lgan holatlardan ularni xabardor qilish, ayrim narsa hodisalar mohiyatini to'la ochib berish kabi vazifalar bilan bog'liq bo'ladi. Mavzuyimizning 3-chi rejasi yozma va og'zaki nutq madaniyatining xususiyatlari deb nomlanadi. Nutq verbal va noverbal turkumdan iborat bo'ladi. Noverbal nutq turli imo ishora, mimika, pantomimika, ixologik, signifikatsiya va daktilologik, ya'ni barmoq nutqi ko'rinishlarga ega. Verbal nutq og'zaki yozma, monologik, dialogik, polilogik, tashqi, ichki, epik, ya'ni yopiq turlarga bo'linadi. Tilning
qonuniyatlarga, ya'ni orfografik, fonetik, morfologik, sintaksistik qonuniyatlarga asoslangan holda mazmun mohiyatini uzluksiz tadrijiy ravishda axborotga aylantiruvchi nutqdir, yozma nutq deyiladi. Pauza, mantiqiy urg'u, temp, tembr, chastota, ritmika va boshqa tashkiliy qismlar hamda mexanizmlar o'zida mujassamlashtirilgan tilning barcha qoidalari, qonunlari, shartli belgilar sifatida xizmat qilishga asoslanuvchi nutq turi og'zaki nutq deb ataladi. Og'zaki nutq jarayondorligi, ta'sirchanligi, axborotlarni qabul qilishdagi qulayligi, uzatishdan dagi ixchamligi, toliqishning oldini olish imkoniyati mavjudligi kabi xususiyatlar bilan ajralib turadi. Millat madaniyati, ma'naviyati, fan va texnikasi yutuqlari, san'ati va adabiy merosini avlodlarga yetkazib berishda, millatlararo aloqa o'rnatishda yozma nutqning ahamiyati beqiyosdir. Siz bizga ma'lumki, bizning bizda ham yurtimizda yozma nutq juda qadimdan rivojlangan. Buni bir nechta noma tarzidagi holatlar ko'p uchraydi, ya'ni maktub yozish, o'zaro yozishmalar. Bunga bir necha misollar keltirishimiz mumkin. Taqdimotimizda bu jihat juda keng yoritilgan rivoyatlar bilan umid qilamanki, uni diqqat bilan o'qib, o'rganib chiqasizlar. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, yozma matndan ommaviy axborot vositalari xodimlari, o'qituvchi muallimlar o'rinli foydalanib bilishlari lozim. Qachon matnga qarash va qachon mustaqil gapirish mumkinligini yaxshi o'zlashtirishlari juda muhim. Shu bois yozma nutqning samarali bo'lishi va uning og'zaki nutqda ifodali bayon etilishi uchun quyidagilarni inobatga olish zarur. Yozmoqchi bo'lgan narsangizni avvalo maqsadini tushunib aniqlab qoling. Yo'qsa nimadan boshlashni bilmay, boshingiz qotishi mumkin. Nomani imkon darajasida o'zingiz yaxshi tushunadigan, layoqatingiz yetadigan tilda bayon eting. Zero tushunmasdan qo'llangan bitta so'z ham qator noqulayliklar olib kelishi mumkin. Tushunilishi qiyin va murakkab bo'lgan so'zlardan kamroq foydalaning, toki xat borib yetadigan kishi nima demoqchi ekanligingizni tushunishi oson bo'lsin. Hatto iloji boricha latif, chiroyli, madh etuvchi so'zlardan foydalanish maqsadga muvofiq. Xatni qisqa, lo'nda va mazmunli yozishga harakat qiling. Bu sizning qanday saviyaga ega ekanligingizni ko'rsatadi. Hatto fikringizni, agar o'rni bo'lsa, hayotiy misollar orqali bayon eting. Shunda yozgan maktubingiz tushunarli bo'ladi va maktubda haqorat va kabi jargon so'zlarini ishlatishdan tiyilish bu juda muhim hisoblanadi. Bu sizga nafaqat foyda keltiradi, balki bu dushmaningizning yoki raqibingizning sizga bo'lgan munosabatini ijobiy tomonga o'zgartirishi ham mumkin. Og'zaki nutq yozma nutqqa nisbatan ancha faol, jonli jarayon. Og'zaki nutq qo'llanish usuliga ko'ra ikki xil bo'ladi. Oddiy so'zlashuv nutqi. Bu kundalik hayotimizda o'zaro muomala jarayonida ishlatiladigan nutq. Ikkinchisi adabiy so'zlashuv nutqi. Bu muayyan shaxslar doirasida tilning me'yoriy mezonlarini qo'llash orqali ro'yobga chiqadi. Og'zaki va yozma nutqning o'zaro bog'liqligi ularning shakllanish jarayonidagina emas, balki taraqqiy etishida, sayqal topishida ham muhimdir. Notiq aytmoqchi bo'lgan fikrini maqsadini to'laligicha bo'lmasa-da, maqsadining qomakka qoralamasini qog'ozga tushiradi, rejalashtiradi. Nimaga o'tish, qancha to'xtalish, nimalarni aytish yoki aytmaslik haqida chizgilar notiq so'zlayotgan paytda ham uning ko'z oldida xuddi qog'ozdagidek xayoliy surati namoyon bo'lib turadi. Aks holda nutq me'yori buzilib, vaqt cho'zilib ketishi, nutqni auditoriya yaxshi qabul qilmasligi mumkin. Muloqot vositasi kommunikatsiya nutqi, ya'ni og'zaki va yozma paralingvistik, ya'ni tovush ohangi, gap tezligi, ovoz tembri, kinetik, xatti-harakat, mimika, harakatning boshqa shakllari va belgili haykallar, rasmlar, vositalar tarzida amalga oshiriladi. Nutqiy malakaga, ko'nikmaga ega bo'lmagan o'qituvchi yoki talaba tilimizning sofligini ham, boyligini ham
namoyish eta olmaydi. Chinakam nutq, nutq texnikasi, ovoz, nafas, to'xtalish, ohang kabi nutqning ifoda vositalari mashqiy jarayon bilan chegaralanib qolmasdan, balki nutqiy mahorat, nutqiy faoliyat qirralarini egallashga intilishi, nazariy ma'lumot va amaliy mashg'ulotni uyg'unlashtira olishi zarur. Hurmatli talabalar, bu qisqacha ma'ruza, lekin mavzu taqdimotida bu uchta rejadagi masalalar kengroq ko'rilgan. Shularni albatta diqqat bilan o'qishingizni so'rab qolaman va keyingi darslarimizda keyingi mavzu bilan birgalikda sizlarga topshiriqlar ham berib boraman. E'tiboringiz uchun rahmat.